Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz dastlabki xizmatiga chiqyapti, xudo xolasa. Surxondaryoga. Razmeri 2.60 ga 1.60 razmeri. Risollari Damaz risol. Ramalari Schwiller. Taglari biroy turbo bo'lgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Surxondaryoga dastlabki qilmoqchimiz. Ha. Ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari Lacetti balon. Cobalt stupissa qo'yganmiz mana. Tortishlari uchalasi ham Schwiller. Uchalasi ham Schwiller 1 tonna 600 lik kalon zamok и Jiguli farkoplari bilan 11 million so'mga kelishganmiz. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlarimizga murojaat qilishlari mumkin. Mana YouTube kanallarimiz ham bor mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.